Lekin sizga bundan katta Adasi, Ha? o'g'lingiz xonasidan mana bu chiqdi. Ha, o'g'lim bunaqa narsalar o'ynamaydi, shu dacha chiqqan olgandir-da. Mayli, gaplashib qo'yarsiz. Hey, Ha? yoshingni eslab, bir o'ynamaymizmi? Baribir yutqizasiz-u. Man честный deyapsam, o'tir. Shart bajarishda o'ynaymiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q, o'tir. Mana bu dami ko'zir. Mana bu tus ko'zir. Kim ekan zo'ri? Kim ekan zo'ri? Bo'pti, shartingizni ayting. Bolalaringni chaqir. Bolalarim, men otanglarga shu paytgacha mos bo'lmaganman. Otanglar mandan ham zo'riga loyiq. Oyi, nima deganingiz bu? O'chir ovozingni ogacha eshit. Bolalarim, otanglar buyuk shaxs. Qani siz bundoq o'ting. Mana bu ikkitasi sizga pagon. Sizni boshingizga emas men bilan o'ynash. Tushunmadim. Hazillashdim adasi. Shartingni ayt. Xotin, boshqa shart bera qol. Men мужик bo'lay adasi. Pensiya qachon chiqadi endi? O'ynaymizmi yana? Endi shartli жесткий bo'ladi. Mana buni ham ko'tar, buni ham ko'tar. Voy, yetti yo'q edi-ku, o'xshatib yuboribsiz. O'yin nomi bilan duray. Baribir ham нечестный bo'ldi. Ko'tar. Yo'q, oyijon, qo'ying, kerak. Jim tursangizchi birpas. Kelin, ha, bir niyat qilgan ekansiz, oyog'ingiz massaj qilaman deb. Jim turing bo'ldi. Man sizdan revers so'rayman. Yaxshi. Bitta ham ko'zir yo'q. Ha, kitob bo'lib ketibdi-yu qo'lingiz. Ayt shartingni. Ha, Tolib, nimaga chaqirding? Xullas, men xotinimdan qo'rqaman, choyxonaga chaqirmalaring boshqa. Latta. Shuncha yildan beri bekitib yuruvding. Bo'ldi, круг dan chopilding. Sen круг da yo'qsan o'zi. Kerak. Yur. Buni sizda ayash yo'q lekin. Ada, oyi, qo'ysanglar-chi. Qarigan paytda zarurmi sizlarga? Yoshlarni o'yini-ku. O'ynashni bilasanlarmi? 2-2 o'ynaysanlarmi командочный? Yo'q, qo'ysangizchi. O'ynaysanlarmi? O'ynaymiz. 3 kun qayerda yashaymiz? Ha, amakimga borib turinglar, yutqizdinglar-ku. Hali 3 kundan keyin keling, kuningizni ko'rsataman. Revansh bo'ladi. Qurtaman bola lekin. Propiskadan o'chirmay ikkalangni. Yuring adasi. Ma'lumot alamli bo'ladi, ada. Ma'lum. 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 Ma'lum.